Anor bilan sabzi eng qattiqlardan hisoblanadi. Mana shu соковыжималка ni test серьезный si bo'ladi. Anorni po'chog'ini ham olmasdan turib, butunligicha solamiz va yopib boramiz. Сок po'ki bilan, po'choq-mo'chog'i bilan deydi-yu. Po'chog'i bilan chiqyapti. Gap bo'lishi mumkin emas. И bu yerdan отход. Mana отход i salfetkada ko'rsatib beramiz. Qup quruq. Buni сок i po'chog'i bilan chiqqani uchun taxir bo'ladi. Нормальный taxir. Bizni nimaga unaqa chiqardi? Ichish uchun emas, конкретный zo'r ishlashini ko'rsatish uchun. Navbatda sabzi qiyinligi, qattiqligi bo'yicha anordan o'tib qolishi ham mumkin. Butun-butun sovoraveramiz. Qani qarang, chiqishini qup quruq. Qizig'i сок i bo'ladi deb buni. Bitta ochib yuboramiz. Bolajonlarga, o'zinglarga uy sharoitida ichishga натуральный сок. Соковыжималка miz 1 yil to'liq kafolatga ega, Dontech firmasiga tegishli bo'ladi. Narxi 99 dollar.